Soz buva chiqsinchi. Agar sizlarni uyga beradigan bo'lsa, olib ketamiz deb Sabzero o'ynaymiz. Dada. Oh, Agar qo'ymasa-chi? Qo'ymasa, o'tga boramiz salqinga. Bu yerda bolalarga bo'ling. Bolalarga? Ha. Bo'pti, o'g'lim. Hop. Hozir buva chiqsin. Buvadan so'radik-ku. Bunda isib ketmayapsanmi, o'g'lim? Yo'q. Uni kim olib kelgan? Bunimi? Ha. Kim olib kelgan? Uni. Nima? Ayom. Aya? Aya olib kelgan. Aha. Aya. Chiroyli olibdi. Dayı. Dayı, dada. Dada. Bu nima? Человек паук mi? Orqamda qarang, orqamda rost katta Человек-паук bor. Ya, o'rgamchak. Voy. Spiderman u, Spiderman. Voy, ko'ylaklari zo'r ekan-ku. Dada. Inson tishi chiqdimi, qani? Ya, mana tishingizga nima qilib sarg'ayib qolibdi? Ha, Ha. yo'q deyapti, shu yerda aylantirib Ha, o'ynatavering. bo'pti. Mayli, mayli, xo'p. Bo'pti. Dada. Nimaga? Ha? Bolayı. Ha, qo'ymadi-ku, ko'rdilaring-ku. Qo'yganda ketardik. Qo'ymadi. Endi ertaga qo'ysam, men sizni yoningizga bo'lmayman, Maloyga ham bo'lmayman. Ha, bo'ldi. Keyin akalar kelsa ham bo'lmayman. Akalarni yuz tasmayman. Ha, shunaqa. Ana endi gaplashib o'tiramiz. Maloyga buraylik. Qo'ymadi-ku, yo'q dedi-ku, aching. Bo'ying. Buraylik. O'g'lim, qo'ymadi-ku, unaqa. Qo'yganda olib ketardim seni. Buraylik. Shu yerda olib kelganman, jo'stiklarni. O'g'lim, Qani. orqada turibdi. Dada kayadi.